bir kişi hozir o'tirib boya aytganimizdek bir yigitni bir qiz ko'rib shuni chiroyi uchun yaxshi ko'rib qolishi mumkin, chiroyli mashinasini yaxshi ko'rib qolishi mumkin, yoki bir yigit xuddi shunday bir qizni uzun sochi uchun yaxshi ko'rishi mumkin, ko'chada yoyib yurgani uchun, u ham chiroyli taqillatib turib yurgani uchun yaxshi ko'rishi mumkin. Shu munosib bo'ladimi? Ya'ni bu muhabbatni orqasida nimalar yotadi, nima o'tmaydi? Bu yoqda ham boyagi o'zimiz qadriyatga qaytamiz. Qanday qilsa to'g'ri bo'ladi? To'g'ri bo'ladigan narsa, siz hozirni ko'zi bilan qaramang. Ya'ni hozir bu chiroyli, ertaga ketadi bu chiroy. Yigitniki ham, qizniki ham. Bu tortishgan terilar ertaga buzmayadi hammasi. Ajin tushadi, oq tushadi. Ertangi qaysiz bo'lajak menga xotin bo'la oladimi? Meni bolalarimga ona bo'la oladimi bu? Yoki ayol qiz bola, bu odam meni menga er bo'la oladimi? Meni bolalarimga ota bo'la oladimi munosib? Shu savollarni oldiga qo'yish o'rgatish kerak. Bu nima uchun muhim desa, ular uchun nima farqi borsa agar xuddi mana har qanaqangi bu shahvoniy gunohdan tashqari bo'lsa, hamma gunohni ayting. Siz o'sha gunohni qilguncha qiziqqansiz, qilgandan keyin nadomat qilgansiz. Ertaga bu ishdan kirib nadomat qilasiz, kech bo'ladi. Bitta qo'pol aytganda, endi bitta bir-biriga yetishish bilan to'yadi ikki taraf. O'shaning uchun haligi narsa bor-ku, bir onani bolasiga vasiyati. Mazmunan xullas sen qizlarga qarab haligi qilavermagin. Badnazar bo'lmagin. Sen hali ertaga uylanasan. Uylanganingda seni xotining eng chiroyli xotin bo'ladi. Eng ko'chaga chiqib badnazar bo'lsang, hammaga qarab yursang, endi sen ko'rasanki, ko'chada seni xotiningga o'xshagan chiroyli xotinlar ko'p ekan, uni ko'rishni boshlaysan. Yana ozgina yursang, xotiningdan chiroylilarni ko'rishni boshlaysan. Badnazarligingga quloq solasan-da, keyin shahvatingga erishasan. Bu bilasanmi o'g'lim deydi, fojia nimada deydi. Bu to'xtamaydi. Xotin kishidan to'ygandan keyin endi itlarga qarashni boshlaysan deydi. Bizga xo'p bo'lgan shahvat oborish chegarasi mana shu.